Hop akalar. Hozir akalar mana ko'rsam mumkin. Qurayotgan uyimiz nomi ketmoqda mana. Qaralar. Chiroyli chiqayotgan bo'lsa bitta like bosib qo'ying. Hop. Nima uchun buni qilyapsiz desalar keyin aytaman. Akalar hozir jim tursak, ko'rib tursak. Kim uyga o'xshatdilaring bir qarab ber. Ko'rib beringlarchi. Sizlarga bir haligi beraychi. Lava kerak bo'ladi yana. Kerak bo'ladi. Albatta. Yoshlarda berim. Men kerak bilmadim nega o'xshatish kerak. Ha? Bibi, mamam di, dum drin drin ra, ra. Bim bim bam bam bim, bum ra. Kim uyga o'xshadi? Agar kimdirning uyga o'xshatgan bo'lsangiz bitta like buni bosamiz. Endi sandiqqa akalar sandiqqa nima qo'yay? Menga shundan gapiringlar. Sandiqqa nima qo'yay? Sandiqqa bu yerda challenge'lar bo'ladi, ko'rsanglar bo'ladi. Hop, qarab tursanglar. Hop. Hozir sandiqqa nima qo'yaylik? Hop, maxsus qo'ysa bo'ladi. Mayli oziq-ovqat. Yaxshi. Fikr. Turmush ketdi. Emas. 264 ta beradi o'zi. Oziq-ovqat. Tutdi bana. Hop, videomiz ko'rlaring buzilib ketdi chunki preview qo'yaman, haligida bor. Hop, buni qo'yib qo'ydim. Endi esa bizga nima qilish aytsalaring mana qo'shishlar mumkin. Nima qilishlar? Ishlar baribir. To'g'rimi? No. Hop mana. Oldu. Endi esa qizil chizig'imizni qo'yib chiqish uchun boshlaymiz. Hop, akalar. Hammasini qilib bo'lgandan keyin videomizni yoqaman. Akalar, hozir men bir soatcha o'ylanib daftarga narsa tuzib oldim. Video sizlar uchun qiziq chiqadi deb. Va'da bera olmayman, lekin aytib tursalaring hozir biz deb turib kartoshka yaxshimikin? Potato chips. Uzr. Okalar bitta like bilan bitta obuna. Shakiga-yu. Ketadi-yu.
Rosa qurgan ekanman. Pi. Shuncha harakat, shuncha harakat qilib tog'ini bosib ko'ring. Qiyin emas bu. Siz uchun bitta tugma, men uchun motivatsiya bo'ladi. Sizlar aytishlarimki, sizlarga nima kerak bu narsa? Sizga motivatsiya uchun kerak. Nima uchun kerak bo'ladi bu narsa? Agar bizim motivatsiyamiz yo'q bo'lsa, bizning obunachilarimiz boshqalar yangi kelganlar ham bizga motivatsiya berib turadi. Kommentariyaga yozinglar. Men ana shu modni topib sizlarga chiqarib berishga harakat qilaman. Qayerdan topaman bilmadim, lekin harakat qilaman topib o'ynashga. Hozir ko'rlaring hop. O'zga tushdi, o'z ertalab qilishga harakat qilaman. Harakat qilmayman, ertalab bo'raman. Chunki qishloqlar kerak bo'lib qoladi deyman, lekin biz kreativligimiz keyin o'tib qoladi. Lekin qishloqlarga ham shafqat qilib turish kerak. Qishloqlar bizga ko'p narsalarni sotadi, beradi. Lekin biz faqat shunchaki o'ldirib tashlashimiz mumkin. Men endi ko'p serverlarni ko'rganman. Serverga nima bo'ladi? Hop, akalar. Bitta obuna. Server shart emas. Bibi bom bombi deb turibdi. Hop, mana tayyor bo'ldi. Endi pauza. Hop, akalar, hozir Yovuz bo'ldi deb chiqib ketdi. Da nima uni deb bilmadim, lekin Yovuz qilgan ishini ko'ngillar. Hop, hozir bolalar buni Yovuz qurdi. Mana bunaqa qizillarni qo'yib chiqdi, bunaqa joylarni qurdi. Shularga bunday qarashdi ko'rishlar mumkin mana. Hozir endi ertalab qilib suruv yotoq qo'ymabdimi? Ko'rib oldim. Hozir uxlaymiz. Ertalab bo'lishiga yo'q. Bizning videomiz boshlanadi. Qani bo'lmasam ketdi. Hop, akalar. Sandıqni ochamiz. Sandiqqa yo'q emas. To'rtta non qo'ygan.
Hop endi bunu to'playmiz daraxtlarni. Agar mana shunday qiziq narsalar bo'lsa, sizlar ham menga yozib qo'ying. Agar modimiz ishlamay qolsa, biz modga harakat qilib boshqa mod topib, sizlarning ko'ngillarni qoldirmasligi rivojida boshladik. Crafting table'ni qo'yib olamiz. Hozircha narsalarimizni tejab otishimiz shart deb o'ylayman. Xo'sh, mana daraxt Vana. Opanya bo'ldi. Xullas temir olmabmiz demoqchiman. Yovuz. Nima qilmoqdasiz? Nima edi bu? Nima edi bu? Olsa bo'ladimi bunday? Yo'q. Yovuz. Chiqib ketishim mumkin. Yaxshi, hozirda biz yaxshi ketmoqdamiz. Akalar, hozir bizning birinchi kunimiz. Agar 2 kun yashab bersak, zo'r bo'ladi. Ana da lava yo'qkan cho'milardim. Cho'milgim kelyapti. Lekin su yetmaydi. Bitti chiqish kerak. Yovuz. Yo'qcha. Endi o'suvga. Ha öyle. Yok kıdırıp öldüm. Bir de koyalım. Ana. Karlar nime özgergen bunu? Bir xilday turibdi ama bir xilday turibdi. To'g'ri, ranglar aralashgan bo'lishi mumkin. Lekin kamda bir xildaydi. Hop, mayli ketishganida videoni yoqarman. To'g'ri, kecham tushib qolay dedi. Men uyimni yig'ishtirib chiqyapman. Shundan keyin birinchi kecha o'tadi. Va maza qilamiz. Yana bir kecha o'tgandan keyin men bu videoni tugataman. Ha. Bu video o'zi boshqacha edi. Lekin boshqacha o'zgardi. Mayli. Çikolata. Vay, şimdi. Hop. Geçti. Xulaylik. Hop, ertaga günümüzü devam etamiz. Videomu hep yaptığım şeyler. Çünkü vakti geçiyor. Haydi bu sefer. Hazır saat evet. Aytmamaya shunchalik qurib oldim. Akalar, kech bo'ldi. Va bugundan keyin biz bemalol
Ama lol. Bu çocuklar. Basın. Sen. Hakşlok. Meni sog'inganlar uchun men ha bu yerdan nima bo'ldi desalar. Bu yer mening mana bu ozodlik yo'li deb ataladi. Ozodlik yo'li nima desalar? Şu ozodlik yo'li nima deyishsa, shuni qo'rqmasdan ozodlik yo'li mana shu deb aytasizlar. Akalar, shuncha harakat, shuncha mehnat, bitta like sizlardan. Bizga unaqa pul tashlab haligidan kerak emas. Sizga sizlar like'laring, obunalaring. Chunki biz ulardan motivatsiya olib sizlarga yangi sipsilliq narsalarni chiqarishga harakat qilib boraveramiz. Sizlar bilan o'sha Ferdi bo'ldi. Hop, bugungi videomuz shu bilan tamom desam ham bo'ladi. Sizlar bilan Ferdi bo'ldim. Hammalaringga butun oynai jahonga xayr. Nima bunchalik xayr? Siz ketyapsizmi desam mumkin yo'q. Shunchaki o'ydim.